Keto dieta. Bu hozirgi kundagi eng oxirgi zamonaviy metoddagi ozdiruvchi, go'zallashtiruvchi, sog'lomlashtiruvchi mo'jizaviy dieta hisoblanadi. Keto dietada ratsionimizni 70-75% ni yog' va yog' tabiatli mahsulotlar, oqsil 20% ni va juda ham kam foizi 5-7% ni uglevodlar tashkil qiladi. Demak, siz keto dietani boshladingiz, 12 soat o'tgandan keyin organizmga juda ham kam miqdorda uglevodlar tushganini hisobiga sizda keton tanachalari ko'payib ketadi va shu paytgacha siz uglevodlarni yeb, zaxiraga aylantirgan yog'laringiz bu qorindagi, qo'llaringizdagi, bo'ksadagi Bakbakadagi yog'li o'zini o'zi energiya sarflaydi. Natijada ortiqcha vazningizdan va ichki organlaringizni qamrab olgan barcha keraksiz yog'laringizdan xalos bo'lasiz. Bu albatta ichki organlaringizni to'laqonli ishlashiga, gormonlaringizni organizm o'zini harakatga keltirib normaga tushirishga va ayniqsa insulin rezistentligi bor insonlarga, ayollarda bel aylanasi 80 cm'dan yuqori bo'lsa, erkaklarda bel aylanasi 93 cm'dan yuqori bo'lsa, bo'yinda, tizzada, tirsakda qorayishlar bor insonlarda aniq insulin rezistentligi bo'ladi. Bu insonlarga keto dieta juda ham yaxshi yordam beradi va tabiiy yo'l bilan insulinni normaga tushiradi. Keto dieta nafaqat ortiqcha vazni, insulin rezistentligi bor insonlarga, balki gluten, laktozaga sezuvchanligi bor insonlarga, tilakiya, aqli va ruhan, jismonan tengqurlariga qaraganda ortiq quvvatgan bolajonlarimizga ham juda ham samarali yordam beradi.